Assalomu alaykum, aziz hamkasblar. Bugun biz siz bilan PISA xalqaro tadqiqotlarida matematik mazmun sohasi haqida gaplashamiz. Darsimiz rejasi: PISA dasturi topshirig'ining tuzilmasi, matematik mazmun sohasi, miqdorlar mazmun sohasi va qaysi mashina topshirig'i bilan tanishamiz. PISA sınav topshirig'ining tuzilmasi, ya'ni topshiriqning modeli quyidagidan iborat. Topshiriq tegishli bo'lgan matematika fanining mazmun sohasi, ya'ni bo'limlari. Muammo mazmuni yoki konteksti. Va topshiriqni bajarishda o'quvchilar namoyish qilishi lozim bo'lgan aqliy faoliyat turi. Demak, PISA sınav topshirig'ining tuzilmasi, ya'ni modeli shu 3ta bo'limdan iborat ekan. Matematik mazmun sohasiga miqdorlar bo'limi, fazo va shakl, ma'lumotlar va noaniqliklar, o'zgarishlar va munosabatlar kiradi. Keling, bugun miqdorlar bo'lim bilan tanishaylik. Miqdorlar mazmun sohasida sonlar va ular orasidagi munosabatlarga doir topshiriqlar beriladi. Va maktab matematika kursida bu bo'lim arifmetika deb yuritiladi. Bu mazmun sohasi bo'yicha tuzilgan topshiriqlar quyidagi mazmunlarni qamrab olishi mumkin. Sonlar, son haqida tushuncha, sonlarni tasvirlash va sanoq sistemalari, butun va ratsional sonlarning xossalari, irratsional son haqida dastlabki tushunchalar, o'lchov birliklari, vaqt, pul, og'irlik, temperatura, uzunlik, yuza, hajm, shuningdek, ulardan hosil bo'lgan kattaliklar, masalan, tezlik va ularning qiymatlari. Kompyuter yordamida modellashtirish. PISA'ning keyingi bosqichlarida topshiriqlar kompyuterda bajariladi. Demak, bu ko'p omillarga bog'liq muammolarni maxsus kompyuter simulyator yordamida bu omillarning yakuniy natijaga ta'siri nuqtai nazardan turli vaziyatlar asosida o'rganish. Miqdorlarni o'lchashda qo'llaniladigan mos o'lchov usullari asosida yaratilgan kompyuterdagi simulyatsion o'quv qurollari, kalkulyator va o'lchov asboblaridan foydalanish. Yana bunga arifmetik va algebraik amallar ham kirar ekan. Arifmetik va algebraik amallar, qabul qilingan qoidalar, qonunlar shu jumladan sonni darajaga ko'tarish va sodda kvadrat ildizlarini chiqarish amallarining mohiyati va xossalari. Shu bilan birga foizlar, munosabatlar va proporsiyalar, ularning qiymatlarini hisoblash, proporsiyalar va to'g'ri proporsional munosabatlarning muammolarni yechishda qo'llanishi. Baholash. Sonli ifodalar va miqdorlarning berilgan aniqlikdagi taqribiy qiymatlari. Saralash usuli. Bu usul bilan yechiladigan guruhlash, o'rinlashtirish va o'rin almashtirishlarga doir sodda kombinatorik masalalarni yechish. Keling, siz bilan qaysi mashina topshirig'ini ko'rib chiqaylik. Bunda miqdorlardan boshqa sohalar ham kiritilgan. Karima yaqinda haydovchilik guvohnomasini oldi. Endi u o'ziga mashina sotib olmoqchi. Quyidagi jadvalda mashina sotuvchisi taklif etayotgan 4 xil mashina haqida ma'lumot berilgan. Alfa, beta, gamma, delta. Mashina rusumlari va uning ishlab chiqarilgan yili, e'lon qilingan narxi, bosib o'tilgan masofasi va dvigatel sig'imi berilgan. Birinchi savol. Karima quyidagi barcha talablarga javob beradigan mashina sotib olishni xohlaydi.
Машинаның басып өткен масафасы 120 мин километрдан ашмаслығы керек. У 2000-нче елда яки ундан кийинрак эшләп чыгарылган булышы керек. Машинаның элан кылынган нархы 4500 зеттан юқары булмаслыгы керек. Эсәтеп үтәмән, биз тадқиқатларда пул бирлеги шартлы рәвештә зетларда берләде. Кайсы машина Кариманың таләбегә тулык җавап бирәт. Нәмәне күрәбез? Әлбәттә, җадвалда артыкча параметрлар бар. Biz bulardan o'ziga mosini tanlab olishimiz kerak. Ya'ni saralab olamiz. Keling, berilgan talablarga javob beruvchi mashinani aniqlaylik. Avval e'lon qilingan narx 4500 dan oshmasligi lozim. Demak, quyidagi narxlar qo'yilgan talabga javob berar ekan. Endi uning bosib o'tilgan masofasi 120 ming kilometrdan oshmasligi lozim. Yana 3ta mashina quyidagi talabga javob berdi. Va ishlab chiqarilgan yili 2000-yil yoki undan keyin chiqarilgan bo'lishi kerak. Ya'ni bitta mashina berilgan talablarning barchasiga javob berdi. Javobimiz bitta mashina ekan. Keling, shu savol to'g'risida ma'lumotlarni ko'rib chiqaylik. Savol tavsifi: barcha talablarga to'liq javob beradigan qiymatni tanlash. Matematikaga oid mazmun sohasi ma'lumotlar va noaniqlik. Kontekst: shaxsiy aqliy faoliyat turi talqin qilish. Baholash mezoni: o'quvchi tomonidan quyidagi mazmunda javoblar berilganda, ushbu javoblar to'liq qabul qilinadi va to'liq kredit beriladi. Javob: bitta mashina. Endi xuddi shu topshiriqning ikkinchi savoli. Qaysi mashina eng kichik dvigatel sig'imiga ega? Yana jadvalga murojaat qilamiz. Dvigatel sig'imi quyidagi qatorda berilgan va eng kichigini topishimiz lozim ekan. Bunda 10lik asrlarni taqqoslash mavzusini eslash lozim. Eng kichik 10lik asr 1783 teng ekan. Demak, delta mashina eng kichik dvigatel sig'imiga ega ekan. Savolimiz to'g'risida ma'lumot. Savol tavsifi: berilganlardan foydalanib, to'rt xil ifoda ichidan eng kichik 10lik asrni topish. Matematikaga oid mazmun sohasi: miqdorlar. Bugun biz siz bilan xuddi shu sohani ko'rib chiqdik. Kontekst: shaxsiy aqliy faoliyat turi qo'llash. Ikkinchi savolning baholash mezoni: o'quvchi tomonidan quyidagi mazmunda javoblar berilganda, ushbu javoblar to'liq qabul qilinadi. Demak, delta mashinasi. Qaysi mashina topshirig'ining 3-chi savoli: Karimadan mashinaning e'lon qilingan narxining 2.5% miqdorida qo'shimcha soliq to'lash talab etiladi. Alfa mashinasi uchun qo'shimcha soliq miqdori qancha bo'ladi? Qo'shimcha soliq miqdorini zetlarda belgilang. Keling, alfa mashinasini qaraylik. Uning e'lon qilingan narxi 4800 zet ekan. Uning 2.5%ini topishimiz lozim. Ya'ni bu 10lik asrlarda 0.025 ni tashkil qiladi. 4800 ni 0.025 dan 25 ga ko'paytirsak, 120 zet hosil bo'ldi. Demak, javobimiz 120 zet ekan. Savolni tahlil qilaylik. Berilgan qiymatlarning 2.5%ini hisoblash, matematikaga oid mazmun sohasi: miqdorlar, kontekst: shaxsiy aqliy faoliyat turi: qo'llash. Baholash mezoni: o'quvchi tomonidan quyidagi mazmunda javoblar belgilanganda, ushbu javoblar to'liq qabul qilinadi. Demak, javob 120 zet. Hurmatli ustozlar, bilim siz istaganingizda keladigan mehmon emas. Uni izlash kerak. Shundagina u sizniki bo'ladi. U ulkan mehnat mahsulidir. Degan Генри Бокль, инглиз тарихчиси.
Shuning uchun men sizlarga izlanuvchan bo'lishlikni tilab qolaman. Xayr, salomat bo'ling.